Buxoro viloyatida bir necha yil ipak qurti boqqan fermer Jamol aka o'zbek pillakorlari bu ishdan ko'p daromad ololmasliklarini aytadi. Foydasi o'tini bilan o'sha bargining haligi chiqindilari qoladi. O'sha pilla yetishtirganga qoladi. Bir avqat puli chiqishi mumkin. Dedi buxorolik Jamol aka. Uning so'zlariga Kattaqo'rg'onlik pillakor Ochilota Rajabov ham qo'shiladi. 72 yoshli otaxon ayni paytda ipak qurtini o'tin uchun boqayotganini gapiradi. Uylarda yetiştiriyoruz. Ağılhanada, az, şu gece gündüzde bastıramız onu pillege. Pille oraydı da yendi, iki gün bakiydi. İki tarafta pille adamı. Sından 120 kilo pille tavşırış gerek, almış geleden. Kimge tavşırası ama ki? Ana firmalarga da, yendi onu pulunu bizler bilmemiz de, lekin kanca bir iş bir masligini. İhtiyari uzumuz adamız lekin. Tüdvergi var hazırca yetiştiripti. Tayyar yendi, bastırgenlakin bir bir arabda turadi. Bir arabda keyin nakin firmirdi uzoq ketam yo o'zimni topshiramiz bilmayman, lekin bizlar ham o'tini shuni olganmiz. Ali masalan o'sha pilla shoxlar kerak-ku yoqilg'iga. Shuni yoqamizda nasib bo'lsin. Dedi Kattaqo'rg'onlik pillakor. Fermerlardan quti olib uyda ipak qurti boqayotganlar orasida qishloq o'qituvchilari ham anchagina. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanidagi qishloq maktabi o'qituvchilaridan biriga ko'ra, o'qituvchilar bu yil o'z uylarida pilla qurti boqishmoqda. Yo'lda o'qituvchilarimiz o'z xohishlari bilan uylarida boqayaptilar. O'tgan maktabda boqdik, maktabda havo to'g'ri kelmasa, shunday sinfxona terlab qoladi. Terlaydi-ku, pilla qo'l bo'lib qoladi. Dedi Kattaqo'rg'onlik qishloq o'qituvchisi. Uzinform O'zbekiston axborot portaliga ko'ra, Samarqand viloyatida 52 mingdan ortiq ipak qurti qutilari tarqatilgan. Pillakorlarga har bir quti uchun 60 ming so'm va oziq-ovqat ham tarqatilmoqda, deyiladi portal xabarida. Buxorolik fermer Jamol aka pilla yetishtirish majburiyati fermerga yuklatilishi, fermer esa o'z navbatida yo o'zi yetishtirishi yoki pillakor yollashini aytadi. Axir endi majbur bo'lgandan keyin fermer bo'lmasa yerni oladi qimmatda, nima? Yetishtirib berish kerak u, so'zsiz. Har bir fermerga yerga qarab, bargiga qarab, bugun 5 ta, 10 ta, 20 quti beriladi. Endi o'rtacha 40 kilodan 4 ta, 5 ta odam ishlashi kerakda uni boqish. İşte o da mı delenmeyiz? Bunu 5, 7, 10 martalap o kadar bir tuş gerek. Böyle de bari yetişmesi mümkün. Yine çöpüp topasan yedi. Çünkü kımla götürüp de bu John Zop. Köresen kımla götürüp de bir iş gerek. Çöpasan ki kıyasam yedim. Topasan yedim. Pül öylemeysen. Yedim yetiştir işte gap. İşitmesi ligini gerimesin. Öyleysen sök şimdi. Öyleysen çöpasan da. Pül onun tölmesin. Sotu oğlu veresen et pülünü veresen. Yetiştiredigen odamın pül veresen. Fermer zarar göredir de. Boqadigan odam ham bir qorin tuyg'ishi mumkin. Bari qoladi, nima qoladi? Fermerga nima qoladi? Fermerga hech narsa qolmaydi. Deydi pilla yetishtirgan buxorolik fermer. Uning fikricha, O'zbekistonda pilla yetishtirishdan davlat emas, ayrim shaxslar daromad ko'radi. Pillani bir kishi sotadi, yo ikki kishi sotadi. U ham kasbiy odam. Demak, bular buyruq qilib, masalan, buyruq qilib yetishtiradi. Keyin kimnidir aytiladi, o'sha odam sotadi. Masalan, dunyo bozori, masalan, Xitoydami, kimdir sotadigan bo'lsa, 7 dollarmi, 9 dollarmi, 8 dollarmi sotadi-da. Kim hech kim bilmaydi. Deydi buxorolik fermer Jamol aka. Ayni paytda ozorlikka ma'lum bo'lishicha, sirdaryolik o'qituvchilar pilla solig'iga ham tortilmoqda. O'qituvchilarning oylik maoshidan pilla rejasini bajarish uchun 20 ming so'mdan ushlab qolinmoqda. Ozodlik radiosi uchun Basira.